Assalomu alaykum, qadrdonlar, biz kuzatuvchilar. Hammaga xayrli tong. Erta sahardan xudo xohlasa chiroyli namlarni olib, bugun biz eng qadrdon ukamiz, yaqin ukamiz, san'at yo'lida o'zini o'rni bor. Yaxshi o'zini mehnatiga, o'zini kasbiga usta inson Muhammad akam ukalari Dilshod to'yi. Dilshodbek uka baxtli bo'ling. Allohim umringizni ziyoda qilsin. Demak, bir yaxshi natgan bo'lsangiz, Allohning niyatingizga yeting. Kelasi kunga o'g'ildir, qizdir, egizakchilarni bersin. Muhammad akamlarga, hojatamga, hojanamga, Dilshod to'ydan muborak bo'lsin. U yerda bugun Alisher Shams do'stimiz tushirlar. Ertaga o'zimiz tushiramiz. Bugun o'shalar xizmatdamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Duo qilinglar, kamchiliklarga uzr. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.